Assalomu alaykum. Bugun biz kidneys, ya'ni buyraklar haqida gaplashamiz. Buyraklarning embrional rivojlanish bosqichlari to'g'risida gaplashamiz. Bizning darslarimiz asosan boshlang'ich kurs talabalari uchun mo'ljallangan bo'lib, shuning uchun biz birinchi bo'lib kidneylar haqida tasavvur hosil bo'lib olish uchun ularni normal rivojlangan holatdagi qismlarini o'rganib olishimiz kerak. Ya'ni nimalar bor? Ko'rib turganlaringdek, buyraklar loviyasimon shaklda joylashadi. Uni botiqlik zonasi bor. Botiqlik zonasi buyrak darvozasini hosil qiladi, ya'ni heliumni. Buyrak darvozasidan renal arteriya kiradi, renal vein chiqadi va ureter chiqadi. Buni ichki qismida nimadan tashkil topgan? Ichki qismi korteks hamda medulladan tashkil topgan. Buyrakni tashqi tomondan kapsula o'rab olgan hisoblanadi. Mana u ko'rib turgan qismlaring buyrak piramidalari hisoblanadi. Va buyrak piramidalari kosachalarga siydik ajratadi, ya'ni calyxlar. Bular katta va kichik kosachalarni hosil qiladi hamda buyrakni undan keyingi qism buyrak pelvis qismini hosil qiladi. Pastdagi esa buyrakni glomerular struktura birligi hisoblanadi. Glomerular kapsula qismi bor, boshchasi yoki Baumann kapsula deymiz. Bunga renal arteriya orqali kelgan qon tarmoqlari kiradi va chiqib ketadi. Qon o'zini ayrish mahsulotlarini kanalchalarga berib va chiqib ketadi. Va bu kanalchalarda bilamiz, filtratsiya, reabsorpsiya jarayonlari kechadi. Ya'ni birlamchi kanalchalar va genli qovuzlog'i deymiz, ikkilamchi kanalchalar hamda collecting tubuluslar. Collecting tubuluslarda ikkilamchi siydik yig'ilib, keyinchalik ureterga o'tib chiqib ketadi. Endi embrional bosqichlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, embrional bosqichi dastlabki 3 qavatli organdan boshlab shakllanishni boshlaydi. 3 qavatli organimizni intermediate mezoderm qismidan buyraklar shakllanishni boshlaydi. Ko'rib turganingizdek, dastlab buyrakni shakllanishi nefrogenik kort hisobiga hosil bo'ladi. Bu nefrogenik kort dastlabki bizni ayrash sistemamiz hisoblanadi. Nefrogenik kort ham 3ga bo'linadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, krenial qismidan caudal qismgacha cho'zilgan bir tuzilma va pastda caudal qismida kloakaga qo'shilgan hisoblanadi. Mana bu kloaka. Ya'ni ayrish mahsulotlarini ajratadi hamda kloakaga beradi. Kloaka o'z navbatida allantois bilan bog'langan hisoblanadi. Allantois. Allantois esa dastlabki embrionning ayrish mahsulotlarini saqlab o'zida to'plab turadi va keyinchalik bu amnion suyuqligiga qo'shilib ketadi. Yaxshi, endi dastlabki qismlari to'g'risida gaplashib o'tsak, dastlabki pronefroz bu eng yuqoridagi qism hisoblanadi. Bu qism 4-chi haftalarga kelib degeneratsiya bo'lib ketadi, ya'ni yo'qolib ketadi. Mana bu sohada joylashgan hisoblanadi bu qism. Keyingi o'rta qismi mezonefroz. Va oxirgi qism metanefroz. Metanefroz ko'rib turganlaringdek, hind gut sohasiga to'g'ri keladi. Mana bu ko'k chiziqda biz primitive gut tubni chizganmiz. Primitive gut tubga, ya'ni kloaka qismiga qo'shilib turadi. Bizda metanefroz qismida muhim hosillar bor. Bu uretrik bat hisoblanadi. Shu uretrik batdan keyinchalik bizni yetuk buyragimiz shakllanadi. Qanday shakllanadi? Buni ko'rib chiqamiz hozir. Demak, pronefroz qism gaplashdik. Dastlabki 4-chi haftada degeneratsiya bo'lib ketadi. Mezonefroz qism shakllanishni boshlaydi 5-chi haftadan. Buni buyraklar to'liq shakllanib faoliyatini ish boshlagungacha ayrish mahsulotini tashqariga chiqarib turadi. Ya'ni bu ko'rib turganlaringdek glomerular, tuzilmalar
dan tashkil topgan. Bular ham dorzal aorta tarmoqlaridan qon olib o'zini tarmoqlariga ega bo'ladi. Shunday shaklda qon olib, ayrim mahsulotlarini ajratib turadi. Nefrogenik kort umumiy tuzilish haqida ko'rdik. Endi uretrik bat haqida gaplashsak, uretrik bat mana bu hisoblanadi va uretrik batni atrofida mezenximal hujayralar to'planishni boshlaydi. Mezenximal hujayralar to'planib, buyrakni kapsulasini hosil qilishni boshlaydi. Bu sekin astalik bilan rivojlanib borib, normal buyrak darajasiga yetadi. Normal buyrak darajasiga yetish uchun, xo'p, 32-34 hafta vaqt ketadi. Ko'rib turibsizlar, uretrik batdan keyinchalik uretr shakllanyapti. Uretr shakllanib va keyingi qismlardan pelvis boshqa-boshqa qismlari shakllanyapti. Xo'p, mana o'rtadagi qism esa kloaka. Xo'p, yuqoriga qarab allantois ketgan. Allantois dastlabki ayrim mahsulotlarni saqlab turadi dedik. Ma'lumot uchun kloakadan keyinchalik ikki xil organ hosil bo'ladi. Birinchisi bladder i rektum. Bladder hamda rektum kloakani ikkiga ajralishidan hosil bo'ladi. Bu tuzilma haqida gaplashsak, bu tuzilma o'rtasida collecting tubules hisoblanadi. Mana collecting tubuleslar i uni atrofida glomerular tuzilmalar joylashgan. Bu glomerular tuzilmalar asta-sekin murakkablashib boradi. Embrion rivojlanishi bilan va o'zidan arteriya tarmoqlari berib qon bilan ta'minlanishni boshlaydi. Qon bilan ta'minlanishni boshlab, ayrish mahsulotlarini ishlab chiqarishni boshlaydi. Xo'p, keyingi qism ko'rib turganlaringdek, buyraklarni qon bilan ta'minlanishi. Buyraklarni qon bilan ta'minlanishi qanday amalga oshadi? Embrional davrda dastlab buyrakni ko'rdik, chanoq bo'shlig'i sohasida rivojlanar ekan, chanoq bo'shlig'i sohasidagi common iliac arteriyadan qon oladi. Dastlab demak, buyraklarimiz chanoq bo'shlig'ida joylashganligi sababli common iliac arteriya tarmoqlaridan qon bilan ta'minlangan hisoblanadi. Yuqorida ko'rib turganimiz bu buyrak usti bezi supra renal gland. Keyinchalik buyraklar taraqqiyoti mobaynida yuqoriga ko'tarilib suprarenal glandga yopishadi. Buyraklar shakllanishni boshlashi bilan yuqoriga ko'tariladi keyinchalik va ma'lumot uchun aytib ketaman, bu sohada, ya'ni mana mezonefroz sohasida indifferent gonad joylashgan bo'ladi. Indifferent gonad deyilgan buni. Indifferent gonad hali bu testis ham emas, hali bu ovary ham emas. Indifferent gonad yoki testis bo'lishi mumkin yoki ovary bo'lishi mumkin, bu bolani jinsiga bog'liq. Keyinchalik buyraklar ko'tarilsa, indifferent gonad tushadi. Buni hali jinsiy sistemada gaplashamiz. Xo'p, dastlab ko'rdik, iliak arteriya tarmoqlari qon olar ekan, keyinchalik buyraklar ko'tarilishni boshlashi bilan tarmoqlar o'zgarishni boshlaydi. Keyinchalik yanada yuqorilashi natijasida o'zini darajasiga yetadi, bel umurtqalari darajasiga yetib, shu sohadan xususiy o'zini arteriyalari tarmoqlaridan qon oladi va bu arteriyalar keyinchalik renal arteriya sifatida shakllanib qoladi. Qolgan arteriyalarchi, qolgan arteriyalar normada
yo'q bo'lib ketish kerak, degeneratsiyaga uchrab ketish kerak. Lekin ba'zi bir patologik holatlar bor. Bularni yo'q bo'lib ketmaslik holatlari. Bu arteriya tarmoqlari bir tomonlama yoki iki tomonlama qolishi mümkün. Qolishi natijasida mana ko'rib turibsizlar, siydik yo'li tushyapti, pastga siydik yo'lini qisib qo'yishi mümkün. Siydik yo'lini qisib qo'yish natijasida siydik tashqariga chiqa olmaydi va buyrakda to'planib qoladi va bu gidronefrozga sabab bo'ladi. Buni normasini ko'rib chiqdik rivojlanishini. Endi patologiyasini ko'rib chiqqanimizda batafsil gaplashamiz. E'tiborlaring uchun rahmat.